kunlarning birida, sovuq qish kunlarining birida, hozir qahramonlarimiz aytib o'tgan qishloqda elikchalar yashardi. Elikchalar ahil va inoq yashardilar. Kunlarning birida ular bir-birlari bilan tortishib qolishdi. Tortishuvning sababi bayram archasi yo'qolib qolgan edi. Bayram archasini topish uchun o'rmonga yuborishdi. Havo juda ham sovuq bo'lgani uchun elikchalar yurishi tobora qiyinlashib borardi. Va nihoyat elikchalar o'rmonga kelishdi. U yerda qiziq bir voqeaga duch kelishdi. Oldan devirdi geri çal. Oy, hayır geldi.
barchasini aytib bersammikinlar? Nima deysizlar? Bayram archasini topish uchun qorbobo va qorqizning yoniga ketishdi. Elikchalar ularning yoniga ketib tursinlar-da, ertakning qolgan qismini yalmog'imizning hayotidan davom ettiramiz. Qorbobo, biz kelgan joyimiz qolmadi.
kechiramiz. Albatta biz seni kechirdik, yan o'g'il. Endi men ham bayramda ishtirok etaman. Meni ham bayramga taklif etasizlarmi? Albatta sen ham biz bilan bayramda ishtirok etasan. Qorbobo, bitta bo'ylar. Men ham sizlar bilan borsam maylimi? Men ham qatnashsam maylimi? Sen ham borasan. Qani bo'lmasam qor qizim, barchaga bayram sovg'a.